Rasmiylar boshqa fuqaroligi bor o'zbekistonliklar O'zbekiston fuqaroligini yo'qotishini ma'lum qildi. Karimov vafoti arafasida qabul qilingan qonunga kiritilgan o'zgartirish 2020-yil mart oyida qabul qilingan qonunda ham aslida qoldirilgan. Boshqa davlat fuqaroligini olgan fuqarolarni O'zbekiston fuqaroligidan chiqarish Mirziyoyev boshlagan siyosatga zid emasmi? O'sha berilgan va'dalarni bajarilmayotgani ko'rsatiladi. Boshqa davlat fuqaroligini olgan minglab o'zbekistonliklarning taqdiri endi nima bo'ladi? Nima qilsang kiravergin, agar yashab yuravergin. Ichki ishlar vazirligi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Dilshodbek Murodbekov BBC'ga boshqa davlat fuqaroligini olgan o'zbekistonliklar O'zbekiston fuqaroligini yo'qotishi mumkinligini aytdi. Biz xuddi shunday holat aniqlansa, fuqaro bilan profilaktik suhbat o'tkazamiz. Oshna, bizni qon ikkita fuqarolik yo'q. Sen O'zbekiston fuqaroligidan chiqmagansan. Sen qaysi davlat fuqaroligini xohlaysan degan biz erkin tanlov qo'yamiz fuqarolarni oldiga. Biz bo'lmasa Amerika pasportingni topshirgin. Agar bo'lmasa, O'zbek Amerika fuqarosi sifatida qolaman desang, ana pajolisda Amerikalik fuqarosi fuqaroligini yo xohlasang, o'tirib taqlardi yoki fuqaroligini chiqish bo'yicha murojaat qiling deyiladi. Ichki ishlar vazirligi mulozimining ta'kidlashicha, mavjud qonun bo'yicha O'zbekiston fuqarosining boshqa fuqaroligi aniqlansa, avvaliga uni tasdiqlatish uchun o'sha davlat idoralariga so'rov yuboriladi. Shundan so'ng bu masala 1 yil davomida tegishli idoralar tomonidan ko'rib chiqiladi va prezident farmoni bilan bekor qilinishi mumkin. Tegishli xizmatlar o'zining fikrini beradi, shu odam o'tiradigan tushadimi yo'qmi, o'tiradi bo'lsa bo'ladimi, mumkinmi yo'qmi degan hammadan fikr olingandan keyin lozim topilsagina farmon bilan chiqariladi. Lozim topilmasa uni rad javob berib yuboriladi yoki boshqa maqsadga muvofiq bo'lmasa topiladi ular ham. Boshqa davlat fuqaroligi ega shaxslarni O'zbekiston fuqaroligidan chiqarish to'g'risidagi qonun o'zgartirishi Karimov hali hayot bo'lgan 2016-yilning avgust oyida Qonunchilik palatasi tomonidan qabul qilingan va Senat tomonidan ma'qullangan edi. 2016-yilning 23-sentyabr kuni esa prezident vazifasini bajaruvchi Shavkat Mirziyoyev tomonidan imzolangan. Ichki ishlar vazirligi mulozimi Dilshodbek Murodbekovning BBC'ga aytishicha, 2016-yil sentyabr oyigacha boshqa davlat fuqaroligini qabul qilgan shaxslar O'zbekiston fuqaroligidan chiqarib yuborilmaydi. Bu o'zgarishlar 2016-yil sentyabr oyidan so'ng boshqa davlat fuqaroligini qabul qilgan shaxslarga nisbatan qo'llaniladi. Qonunga o'zgartirish kiritilishidan oldin O'zbekiston boshqa davlat fuqaroligini tan olmagan, ammo ikki fuqaroligi bor shaxslarga bittasidan voz kechish talabini ham qo'ymagan. Mirziyoyev hokimiyatga kelgach olib borgan ochiq siyosati va xorijdagi fuqarolarni vatanga chorlashi ortidan pasport olish, propiska va avir masalalarida misli ko'rilmagan o'zgarishlar kuzatildi. Xorijga chiqish vizasi yo'q qilindi, propiska yangi ID kartalarda aks etmaydigan bo'ldi. Xorijda konsullikda vaqtincha propiskada turgan fuqarolar ham pasportini almashtirish imkoniyatlariga ega bo'ldi. Biroq boshqa davlat fuqaroligini qabul qilgan shaxslarning fuqarolikni yo'qotish haqida qonunga kiritilgan o'zgartirish 2020-yil mart oyida yangi tahrirda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi to'g'risidagi qonunda ham aks etishi va bu masalaning rasmiylar tomonidan ko'tarilishi qo'sh fuqarolikka ega o'zbekistonliklarni xavotirga soldi. Amerikada istiqomat qilayotgan huquqshunos Suhrob Ismoilovning aytishicha, so'nggi bayonotlar xavotirlarni yanada kuchaytirdi. Bu bunaqa bayonotni sargina xavotir bilan qabul qilyapman, chunki birinchidan maxsus idoralar kimlar bo'ladi? Bu O'zbekistonning rasmiy mutasarrif tashkilotlari bo'ladimi, chet eldagi vakolatxonalarimi yoki O'zbekistonning bir norasmiy ishlar bilan fuqarolarning ustidan bir ma'lumotlarni tashuvchi yoki ularni bir vaziyatini o'rganib beruvchi bir vakillari bo'ladimi, agentlari bo'ladimi, ular kim bo'ladi? Keyin bu jarayondan o'sha fuqarolar xabardor qilinadimi yo'q? Bu masalan qanchalik qonunlarga to'g'ri keladi, fuqarolarning shaxsiy daxlsizligi, huquqlarining daxlsizligi. Va o'ylayman, agar shunaqa bir jarayon bo'lsa, albatta birinchi kunlaridan shunaqa tekshiruvlar boshlangandan har bitta shu jarayonga bog'lanib qolgan fuqaro xabardor qilinishi kerak qonunlar buzilmasligi uchun. Va uchinchi bir xavotirli jihati, endi ba'zi bir mamlakatlardagi faoliyat yuritgan O'zbekiston rasmiy diplomatik vakolatxonalariga yoki missiyalariga fuqarolarimiz orasida, shu chet ellarda yashab turgan fuqarolarimiz orasida salgina bir pozitiv fikr, pozitiv bir yondashish kuchayatuvdi, paydo bo'layotuvdi. Shu narsa yana bir salbiy tomonga og'ib ketmaydi. Ammo Ichki ishlar vazirligi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasi boshqarma boshlig'i o'rinbosari Dilshodbek Murodbekovning aytishicha, O'zbekistonda jinoyat va qonun buzilishlariga yo'l qo'ymagan fuqarolar xavotirlanmasdan ikkita pasport bilan O'zbekistonga kelishi mumkin.
tushuntiring ularga, bu borganing bilan sani olib borib, agar haqiqatdan O'zbekistonda qanaqadir jinoiy javobgarlik, qanaqadir qonun buzilishiga yo'l qo'ymagan bo'lsang, ikkita pasporting bo'lsa ham olib borganda chegaradan O'zbekiston pasporti, O'zbekiston fuqarosi sifatida kirib, agar propiskang bo'lmasa, временный vaqtincha ro'yxatda turib, O'zbekistonda borib qarindoshingni ko'rasanmi, investitsiyani olib kirasanmi, nima qilsang kiravergin, agar yashab yuravergin, san agar xohlasang o'sha O'zbekistondan chiqish bo'yicha murojaat qilgin tegishli idoralarga, yoki konsullik uchatda turgin sani, shu borib qanaqa muammolaring bo'lsa degan ma'noda fuqaroga tushuntirishlarni olib boring. Bizda hozir ochiqlik, demak eng liberal qonunchilikni o'rganganda eng liberal qonunchilik bizada, kesib mamlakatga chiqaradi, fuqaro yo'qotadi deb qo'yilgani yo'q. Yo'qotish mexanizm avtomatik yo'qotish degan narsa yo'q, uni yo'qotadi degan bilan keyinchalik mexanizmlar yozilgan. Dilshodbek Murodbekovning aytishicha, yangi qonun ikki fuqarolik borasida eskisiga qaraganda liberalroq, chunki eski tahrirdagi qonunda boshqa davlat fuqaroligini olgan shaxs bu haqda 30 kunning ichida tegishli idoralarga xabar qilishi shart qilib ko'rsatilgan. Yangi tahrirdagi qonundan bu talab olib tashlangan. Huquqshunos Suhrob Ismoilovning aytishicha, O'zbekiston Respublikasining qo'sh fuqarolikka ega fuqarolarni fuqarolikdan chiqarish siyosati ayrim o'zbekistonliklarning xorijda siyosiy faolligi hamda ba'zilarining diniy ekstremistik oqimlarga qo'shilib ketishidan xavotir sabab qabul qilingan bo'lishi ham mumkin. Ammo uning aytishicha, bu omillar bir necha yuz ming odamning yo'lini to'sib qo'yishga arzimaydi. U hukumat siyosiy iroda ko'rsatib, boshqa fuqaroligi bor shaxslarni O'zbekiston fuqaroligidan chiqarib yuborish me'yoriga o'zgartirish kiritish lozimligini urg'ulaydi. Birinchidan, o'sha berilgan va'dalarni bajarilmayotganligi ko'rsatiladi. Olg'a qadam tashlaymiz deyildi, chet eldagi yaxshi-yaxshi joylarda ishlab turayotgan o'zbekistonlik vatandoshlar orasidagi mutaxassislarim ba'zilari O'zbekistonga davlat vazifalariga jalb qilindi, ular qaytib ketdi bir qismi ishonib. O'zbekistonda bu yerda yashayotgan oddiy ishlarda yoki o'zlarini xususiy bizneslarda mashg'ul bo'lgan bir guruh fuqarolar ham bunga ishondi. O'zbekistondan uy-joy sotib olib boshlashdi, O'zbekistonda bizneslar qurishdi, shu narsalarga ishonib. Bu narsa, men o'ylayman, juda katta signal bo'ladi. O'sha agar shu holicha qolib ketsa yoki aksincha tekshiruvlar kuchaysa, jazo berishlar yo'liga o'tishsa, men o'ylayman, bu narsa juda katta signal bo'ladiki, o'sha odamlarimiz yana ham cho'chib qoladi, vatandoshlar. Shuning uchun men o'ylayman, bu albatta orqaga ketish bo'ladi agar shunaqa yo'liga o'tilsa. Davlat idoralarida ishlaydigan mulozimning BBC'ga aytishicha, ikki fuqarolikni qabul qilmaslik yoki biridan voz kechishga majburlovchi me'yor balki keyinchalik o'zgartirilishi mumkin. Hozircha bu masala kun tartibida turgan yo'q. Ayni damda esa 2016-yil sentyabrdan so'ng boshqa davlat fuqaroligini qabul qilgan o'zbekistonliklar O'zbekiston qonuni bo'yicha ikkisidan birini tanlashi kerak bo'ladi.